Любой katta programma va o'yinlarni choyni ichiradigan noutbuk HP dan Omen Gaming, 50 gigabaytli, 3 ta grafika chipga ega Core 9 Ultra 275 HX protsessor, 24 yadr, 24 поток, Turbo Boost 5,4 Гц, RAM 32 gigabayt DDR5, SSD Samsungdan 1 terabayt, sun'iy intellekt uchun 18 gigabayt Intel AI Boost, встроенный videokarta Intel grafika 18 gigabayt. Uchinchi videokarta Nvidiadan RTX 5080, 16 gigabayt, displey 16 dyum, 2K, 300 Гц, RGB LED chiroqlari odamni o'ziga rom qiladi. Eng qiziqarli joyi narxi. O'zbekiston bozorida 2800 dollar topishingiz mumkin. 1 yil garantiyaga ega open box noutbukimiz без коробка bo'ladi. Bizdagi narx 1500 dollar. Butun O'zbekiston bo'ylab bepul доставка qilib beramiz. Bunaqa kuchli va arzon noutbuklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lish, layk bosish esdan chiqmasin.